Yo bola, hammaga salom, sizlar bilan men Xarid Samuray va Amichi bilan birgalikda bugun biz juda ham zo'r o'ynaymiz. Tilimni ko'rasizlar bola, tilimni uzunligini qaranglar. Amichi tilida ani turnikka osilyapti bola, ko'rib turganingizdek вообще прикол o'yin va mani tilim Venomni tiliga o'xshar ekan bola, Venomni tiliga. Men Venom emasman, просто samurayman, lekin tili вообще Venomnikiga o'xshar ekan. Короче bola, video boshlansa videoga like bosib, hamma kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Har doim men randomni eng omadli 5 ta obunachimni do'riga qo'shaman bola. Sizlar ham mani do'riga qo'shilib, men bilan birgalikda o'ynamoqchi bo'lsanglar, videoga like bosib, hamma kanallarga obuna bo'linglar bolalar. Короче, obuna bo'lsanglar bilan o'ynayapmiz biz mana. Mani zonam qayerda? Mana bu yerda mani zonam bor. 300 dollarlik birincham bor hozir. 789 mingta pulim ham bor даже. Endi biza bolalar speedga kiramiz. Mana yerda shopdan bolalar men o'zimga til sotib olsam bo'ladi, o'zimga yangi til. Mana bu yerda ko'rayotganinglardek 360 mingga bunaqa narsa bor ekan. Uy, pushti til cho'q qo'ydim. Sani tiling qancha turadi? Amisi tili ham qimmatidan shekilli. Короче, mana yerda keyin tillarimizni kuchaytirish uchun bizga вообще dahshatli anavi narsalar bor. Turniklar bor. Mana shu turnikka osilib turib biz tilimizni kuchini kuchaytirsak bo'lar ekan. Tilda ham kuchi bo'lar ekan bolalar. O'sha orqali biz hozir aniq qilsak bo'ladi. Короче, mana bu yerga kelamiz. Mana shu yerga kelamiz. O'zi tilim вообще uzayib ketdi. Kickni likni bosamiz va uchida ushlaymiz. Perfect qilamiz va tilimizni otamiz. Mana til orqali biz qaysi zonagacha bora olamiz? Oy, 3-zonagacha keldi. Bizada daraj 16x lag. 16x lag. Ебать. 63 ga tushdi. 63 ga tushdi bola, 63 ga tushdi. Buni o'z zonaga olib boraman. Yo'q bola, tilimni ustidan yurib keldim. Tilimni ustidan yurib keldim mana bola. Tilim ustida yurib buni zonamga olib keldim. Ikki kam musir ko'p. Короче, mana uni olamiz, sell zonaga olib borib sotib yuborishimiz kerak. Mana yerda spin berarmikin bizga? Voy, tekinga spin berdi. Like the game and join the group. Bunga like bosib gruppaga qo'shilish kerak ekan-ku. 33 ga pul berdimi? Musir birinchiga sell zonaga o'tib turamiz bolalar. Ha, mana birinchini sotsak qancha berar ekan? Oy, бля. Yaxshi, buni kuchaytiramiz maksimum bolalar. Oy, sekundiga qancha beryapti, блядь, ko'ringlar buni. Bola, dang ettiramiz. 2,5 k kuch kerak endi bizga, 2,5 k. Tilda kuch kerak. Obunachilar kirib olib, yonida turyapti. Demak, mana bu yerdan qimmatchasini olamiz. 5 millionligi bor ekan lavalisi. O'shani olamiz bola. 5 million lavalisidan dang. 10 millionimiz bor edi bizdan hozir. Да, 5 million lavalisidan olamiz. Keyingisi 100 million ekan. Nima? 117 ka? Yo'q ekan, sanga tushmaydi bunaqasi. Sanga tushmaydi. Mana bu yerdan qimmatini olamiz. 10 mingga 5x lakligi bor ekan. 15 millionligidan olamiz. Давай, 15 millionligiga keldik bolalar. Давай, 15 millionligidan olamiz. Yaxshi, tilimni qaranglar. Mana nima? Fuse machine. Bolalar fuse qilsa ham bo'lar ekan. Bittasi qo'shtirsa bo'lar ekan ana birinchilarga. Mana uni kuchaytiramiz yana bolalar. Дальше. Nima deyapti obunachilar? Video Beko, ismingiz Behruzmi? A, Behruz, vallahi ismim Behruz. Videomi? A, video. Video bolalar. 15 million pulimiz bor bizda ham. Endi qolganiga biza speedimizni kuchaytirsak bo'ladi bemalol. Keri yo'qmikan? Keri yo'q, ha? Keri nima qiladi bu o'yinda? Давай, maksimum kuchaytiramiz. 75 ta kuchi bor, bizning tezligi bor. Yana 11 millionga buni kuchaytirsak bo'ladi. Bazamizni dangittirib qo'yamiz. Yaxshi, bazamni ham чётко qilib qo'ydim. Bazam вообще прям dahshat bo'ldi. 10 millionta pul qilsa yozgan bitta kuchaytiramiz. Qochib turinglar obunachilar. 50 ga musirka. Давай. Max sekundiga 100 ga beradi. Hozir dang ettirib bitta zo'r ish qilaman. Dang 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 tayyor mana. Oppa, reverse qilamiz bolalar. Reversedan bosib yubordi. Mana yangi kuchaytiramiz. Zo'r, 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 вообще zo'r beryapti. Endi 20 k qilishimiz kerak ekan. Tilni kuchini 20 k ni o'zi bo'ladimi? 6300 ta sekundiga bosar ekan mana uniki Fergana. Obunachi yomon kuchaygan ekan mana Fergana degan bola. Voy бля, qanaqasiga buncha kuchayishi mumkin? 5 millionlik? Manga 280 sekundiga beradi. 280 kuch, bu 6300 bo'ldi. Manikidan 100 barobar, 200 barobar kuchli. Давай, tez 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 11 k bo'ldi maniki. Давай 11 12 k bo'ldi. Hozir 20 k qilib tashlaymiz kuchini. Bo'ldi, maniki deyarli 20 k bo'ldi. Bo'ldi mana 20 k tayyor. Endi biz 20 k ga nima qilamiz bilasizlarmi? Mana shunga kiramiz, likni bosamiz va uchiga ushlaymiz yana. Perfect. Qani, qaysi zonagacha bora olamiz endi? Давай. Uchinchi zona. Ye, uchinchi zonada o'tolmadim-ku. Omad tush, iltimos. Ikkalik vaksada tushdi. Yo'q, bizga ikkalik vaksada вообще kerak emas, bolalar. Bang etib tushib ketamiz pastga. Yana likni bossak, to'xtanglar hozir. Musor Lucky Block. Ha, tekinga 1 minut. Tekinga 1 minut berdi. To'xtaramiz uni. Bolalar, man 100 millionga hacker emas, u turnikini oldim, bolalar. 600 sekundiga beradi. 600 sekundiga bosar ekan bu. Endi qaranglar, buni nima qilamiz, bolalar? Sizlarga fokus ko'rsataman. To'xtanglar, undan oldin biza anaqa qilishimiz kerak. Plotga o'tamiz, hamma 1 minutchamiz yiqqan pullarni yig'amiz va bularni kuchaytiramiz. Nima 100 million qoldi? Man easy yig'ib qo'yadi 100 millionni. Sekundchada. Mana unga o'tamiz. Demak, bizada hozir 127 millionga speedimiz yana 20 ta ko'paytirsak bo'lar ekan. Так, 127 million yig'ib yuboramiz. Yexhe, 127 million yiqquncha man tilimni otib bitta нормальный birinchi olsam bo'lar ekanda. Op! Ya, bilan uchida o'sha olmadim. Mayli, necha bo'ldi? 3-zonani oxiriga yetib, 4-zonaga bora olmay qolyapman. Lucky block chiqdimman-da. Ay, yo'q, yo'q. Ye? 4x luck? Yana omad qo'sh. 2x luck yana. Buni qara. Ha? 200 ga bilan 2 millionlik yo'qolib ketdi. Yebay. 22 ka o'zi atiga. Kelyapti orqamdan mani. Yo'q, ancha kelishiga. Bila keldim, bolalar. 200 galik John Pork, bolalar, bo'ya bor-u. Вообще dahshatlari bor edi 2 millionliklari. Бля, пиздец bor-u. Speed kuchaytirsammikan yoki til olsammikan yangi til? Yangi til qancha turadi bizada? 156 millionga yin yang tilini oldim, bolalar, yin yang. Qolgan pullarga biza mana John Portni kuchaytirib tashlaymiz. John Port sekundiga 2 million beryapti. 1,5 million ekan, 1,5 million. John Pork sekundiga 1,5 million, hozir 120 nechidir ham million yig'ibdi, speed kuchaytirib olishimiz kerak. Давай, perfect ushladik, давай. Нормальный narsalar tushyapti lekin. Tilingni ko'proq kuchaytirsang, tilingga omad qo'shib beradi. Давай, iltimos, dahshatidan tushib ber. Nimalar? 4 2 7 2 7 3 5 bonus. 3x jackpot. Yana ay billa, yana bonus tushdimi ekan debman, bolalar. Yana bonus tushdimi ekan deb o'ylabman. Mayli, necha? Tilim musir. Ha, tilim yin. Bo'ldi, buni anaqa qilib yubordik, bolalar. Day, bu kerak emas bizga. Maniki ham shu. Sen ham shuni olibsan, manikidan. Pullarni yig'aylik-da. 200 320 million pulim bor. Speedchani dang ettirib kuchaytiramiz. Mana fik. Speedchani kuchaytirdik. Musir lucky ekan deydi. Mana uyga kiradigan bo'lsak, hozir to'xtab 2 milliard pul kerak ekan bizga. Qizil lucky block? Yo, u musir qaytang. Man sarg'i tushdi. Sarg'idan пиздец berdi menga. Millionliklari ham bor ichida bor. Va ketdi. Garaj otib ko'ramiz. 24 ga kuchimiz bor. Kerak bo'lsani bosib yuborishimiz kerak-da, bolalar. Op, op, uchiga uy, pulsni bosdim. Ketdi. Venomni tilini qaranglar, Venomni tilini o'zligi. To'rt zonaga вообще oz qolyapti. Qizil lucky block bilan musir lucky block qizil. 2 ka tushdi. Бля, 2 ka musir-ku. 2 kadan musir yo'q, bolalar. 2 ka eng musiri. Так, tushib ketamiz lavaga. Bitta reverse bosib yuborsammikin, bolalar? Dang etib bitta reverse bosamiz unda, bolalar. Mana yo'qolmadi ani kuchim. Qoldi, ha. Birdan bosaring. A, endi tushundim. Yo'qolibdi. Баг bo'lib qolar ekanda. Hozir yana joyga qaytarib qo'yamiz, bolalar. 50 mingta qilib tashlaymiz endi bu safar. Oppa, bolalar, 50 ga qilib yubordik. Даже tilimizni kuchini, tilini kuchni qaranglar, gapni qaranglar. Tilni kuchi. Короче, mana bu yerda dang ettiramiz yana perfect uchidan bosish ustida. Amirchaga ham otdim, man ham otdim. Qani kimga zonada tushar ekan, bolalar? To'rtinchi zonaga keldim man va nihoyat qizil lucky block, o'sha musir qizil lucky block. 75 ga tushdi. 75 ga tushdi. Нормальный, bolalar, 75 ga olamiz. Hozir zonaga boramiz, bola, buni. Dedikda qaranglar, bola. Man John Port sotib yuborsamchi, 169 million ekan. Ya, musir. Bu 169 sekundga ishlab qo'yadi-ku John Port. Вообще dahshat. 2 million qilib qo'yishga John Portda, lekin дохуя pul kerak ekan. Undan ko'ra man Botellinini kuchaytiramiz, bolalar, Botellini 10 million, 20 million bo'lguncha kuchaytiramiz, dahshat qilib. Zo'r bo'ldi, mana 600 ga beryapti. Aka, videomi? Ha, video, bolalar, pastda endi faqat video olishga kiraman, xolos, bo'ldi. Boshqa paytda kirmayman Robloxga. Ha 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 deb aldayman, bolalar, bularni. Короче, Rebelsga bizga 150 mingta kuch kerak. Mana to'rtinchi zonada нормальный birinchi olmagunimcha to'xtamayman. Amirchik ham otyapti. Man ham otdim. Qani, kimga нормальный narsa tushar ekan? Amirchik, senga musor tushadi. И sariq lucky block manda. Eng мусор ekan bu. $9. Aytdim-ku. Voy bila мусор. Yo'q bo'ldi, 2x lak tushdi. Yana bitta otdim tilimni. 5 ga tushdi. Voy bila, bolalar, мусор ku 5 ga. Yana otdim bolalar. Amishda pro 500 millionmi? Qarang. 6 7. 6 7 til bor ekan bola 6 7 da. Bonus. Давай 16x tushsin, iltimos, 16x lak, iltimos. Ikkitalik birinchi tushdi. Oldim, ay. Мусор ku bu. Bolalar, buni yo'qotamiz. Undan ko'ra qimmatroq til olamiz hozir bolalar. Keyin til orqali biza zonamizga boraylik-da, pullarimizni yig'ik. Dang 2 billion pulimiz bor bizani. 2 billion pulim bor. Endi til olaman bunga. Короче, nima? 16x lak tushdi unga. Nega E 3 ga tushdi. Voy bilan. Transparent tangi. Bu 1,5 billionlik tilni oldim. Ko'rinmas til ekan bu. Yebbat. Chiroyligini qaranglar. 2 billionlik mana bu narsani olishga turnikda. Angel turnik ekan. Al mana bor edi, qaysi edi? Mana plazmami? Qaysidir bor edi? Mana bu Evilmi? A, mana bu bor edi manimcha. A, yo'q, glitch mana shu bor edi. 2,5 billion ekan bu. Mana 2 billion kerak. 2 billionga anaqa qilaman hozir. Давай 2 billion. E, qochib turing, брат. Manda 1,5 billion bor. Endi mana shu tilni otib ko'raylikchi, bolalar, balkim dahshat millionli narsa tushib qolar, balkim. Nima deb o'ylaysizlar? Qanday ketdi? 1, 2, 3. Uy, perfect ushlalik. Qaysi zonagacha? 4-zonagacha boramiz, easy. Oy, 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 давай, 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 давай. Yaxshi. Lucky block. Nima tushadi? Nima tushadi? Turkiya, Misr. Yo, bolalar, qizil lucky block tushdi. E, ikkitalik birinchi bir нормальный tushmayapti bolalar. Manimcha kuchini kuchaytirish kerak tilimizni. O'shanga qarab boryapti. Tilimizni kuchini kuchaytiramiz. 2 billion, 2 billionni qilamiz. Давай, 2 billion pul yig'amiz. Bonus bo'lmaydi ekan. Давай, 2 billionlik biza turnikchani olamiz. E, ikki chiqdi. 2 billionlik turnik to'ldi. Bola 1600 tadan beryapti sekundiga. Hozir buni вообще ko'paytirib tashlaymiz bola, kuchimizni uzoq zonalarga otib yuboramiz ekan tilimizni. Amirchikka. Bola Amirchik 300 ga tushdi. 300 ga tushdi Amirchikka bola. Вообще boru. Qanaqa tushirding? Bola, bizani kuchimiz почти 300 ga bo'lib ketdi. E, Вообще 300 ga, почти 300 ga. Amirchik 100 ga ekan bola. Hozir 300 ga qilib yuboramiz o'zigini. Нафиг bola 300 ga. Давай 300 ga bor. Endi birinchidan pulni qo'yamiz. Qani 2,5 billion bor. 2,5 billionga biza mana bu yerdan ana kuchaytirsa bo'ladi bemalol. Tezlikni yana вообще dahshat qilib kuchaytirsa bo'ladi mana. Oy oy oy, tezligimiz 150. Hozir ko'ramiz a, endi bizga nima tushar ekan, qaysi zonagacha bora olamiz deb o'ylaysizlar. Og'a, epic. Epic. Uy, легендарный. E, e. Qanaqa lucky block bu? 4x luck. Yemam chiqdi hozir. Ko'rdingizmi hozir mam Qani? chiqdi. La, 1 millionga o'tib ketdi ya. 1 millionga o'tib ketdi ya. Издеваться qilyaptim bu. Ey, o'ling. E, 63 ga нормальный-ku. Hozir buni hozir 600-700 ga qilib tashlayman. Nima deyapti? Vallo, o'tkazib yuboring deyapti, Amirchik aytyapti. Jinnimi bu? Yo. Bu maniki endi. Короче, 70 galikmi? 60 galik oldik. Bundan kuchaytirib qo'yamiz. Хотя бы 600 mingta berib tursa, bu ham нормальный pul beradi-ku. Pulni kuchaytiraychi, hozir qancha berar ekan sekundiga biza? Hamma pulimizni kuchaytirsak, 700 million pulimiz bor. 700 millionga kuchaytiramiz. Voy, bu 1 millionga boradimi deyman. E, yo'q, 600 ga ekan. O'zi 600 ga deb aytarim, 600. E, bu nima qilyapti? Mana zonamda bunaqa turnik osilgan ko'rmagandim lekin. Bu uyat bo'ladi-da, mehmon, birovni videosida bunaqa qilib tartibsizlik qilish mumkin emas-da. Oppa, day, perfect. Iltimos, bizga вообще boshqacha нереальный, hech kimga tushmagan antiqa rare lucky block. E, qizil tushdi yana. Qizil мусор ku. E, bonus, da, iltimos, x tushib ber, 8x tushib ber, 16x. Мусор chiqadi ekan. Voy, бля, 16x ta мусор tushmaydi, dalda o'tibsan. Ama ikki marta tutib, uch marta tutib. San просто omading yo'q, uka. Tavrot qilib kel. Chichib kelmagansan sen. 2 millionni kanal qilganman. Oppa, yaxshi, perfect ushadi ekan. Uchida давай otamiz. Qani? Qaysi yergacha boradi bola, nima deb o'ylaysizlar? Oppa, yaxshi. E, yana qizil lucky block. Qizil lucky block ketdi. E, turkiyalik birinchi berdi. Mana lavasi bor, qo'laydigan, yetolmas ekan bu вообще. Labi yurar ekanda bu umuman. Oppa, amazing bo'ldi. Hali hozir men просто birinchi, o'sha to'rtinchi, beshinchi zonagacha boralayotgan ekanman bolalar. 5 zonagacha yo, 5 zona emas, biza undan ham ko'p uzoq zonalarga borishimiz kerak. Plus berdi. Ha, ketidan x qo'shib ber. Eh, x qo'shadi, 16x o'tib ketdi. Ko'zim oldida o'tib ketdi, mayli necha. Zonaga qaytdik bolalar, плот ga o'tib olamiz. Qani, bu yerda nimalar bo'lyapti? Qancha pulimiz bor? 1,5 million pulimiz bor ekan. Jon portasini kuchaytirish kerakmi deyman. Man qanaqadir сахар berdi. Ko'rin, сахар berdi. Zotoramiz, kerak emas, ko'tinga. Ko'rin, сахар ing biladi, издеваться qilyaptimmi? Мусор birinchini berib menga. Mana kuchaytiramiz endi Mangolini parok. Keyin bolalar, endi bizda nima qilsak bo'ladi? Bolalar, nima deb o'ylaysizlar? Biz hozir reversammikin yoki дальше kuchaytirsammikin? 3x power qilib beradi. Endi, короче, nima qilaman deng bolalar. Mana hammang mana bu yerda turnikka yozilib yotibsizlarmi? Tiqilib qoldim man. Spin aytirsa bo'lardi. Yo'q, spin hali bermabdi. Короче, til qancha keyingi tilimiz? Bizani keyingi tilimiz, til emas bu, gant turnikimiz, gantilda boryapman. 25 million ekan. Endi 25 millionni biza topib kunimizcha yaxshi. Yoki сразу yig'ib qo'yamizmi hozir bola? Nima deb o'ylaysizlar? Hozir 700 million pulimiz bor. Тупой, nima qilyapsan mani zonamda? Sur нахуй bu yerda. Sen hammasi bir yo'q. Bermayman senga bir narsa. Pullik sotiladi, sotiladi. 25 million bersang beraman. Hey! Iye, a? Hey, Zaki. Iye, gitay Zakki. Iye, Zakki debdi mani ko'tdi. Mana perfect ushadi ekani. Bay 5 zonadan naraman. Ey, qilmadim, millionlik like bo'lsa, bor, menga bitta tushdi, ya'ni boyagida Amirchi kerakini tushmadi hali. Epic. Epic lucky block tushdi. Nima tushar? Ilk X qo'sh, iltimos. Bu, блядь, nima bu? Bot, hayt olib boraman buni ham zonaga bolalar, bu ham epic kuchaytirsak 600 ga beradi. Olib keldi. E! Oxiriga kelganda tushib ketdim. Блядь, qanaqa tushib ketdi? Pastga tushib ketdim oxirida. Sensatsiya bo'ldi. Qanaqa tushib ketdim oxiriga? Turizmchi. Man tilim 7x mi 6x beradi. Yo'q, yine bu. Dang. Sarig'a tushdi. Мусор-ku bu. Respawn qor. Respawn qorsang bo'lar ekan. Iye, nimaki? Ekranim. Iye, men u yerda man turibman, e. Lekin men mana bu yerda yuribman. Lekin men bu yerda turibman. Iye, nima bo'ldi bunga hozir? Iye, баг bo'lib qoldi bola, buni qaranglar. O'yinni баг ini topib oldik. O'yinni баг ini topib oldik. Managa til, mana tilni qaranglar. Iye. Ha, o'lib qolgansiz. Lava qulab yetib oldida sanga. Menga qachon lava yetib oladi? Voy, bola, chiqib kiramiz o'yinga boshqatdan. Nima bo'ldi? Bolalar, баг bo'lib qoldi. Boshqatdan o'yinga kiramiz. Yo, hammasi to'g'irlandi, hammasi joyida. Lik bosamiz. Qani 1 2 3. Perfect. Давай, iltimos, millionlik lucky blockdan bitta ber. Iltimos, bolalar, iltimos. Yeah, sarig'idan berdi. Bonus. Bonus ko'rgan. Millionlik tushib qolsa, ha, ichida. Bo'lmaydi. Bo'lmaydi, qarang. 18 dollar. Darosdan ham bo'lmasa ekan. Bo'lmaydi shishlarini. Tang etib tushib ketamiz lavachaga. 304 kalkus, ha? Tang qancha? 340 ga qoribsanmi? Pulimni qara. Yo'q, og'a, sizdasin. Yeah, boy. 300. Endi 304 ga turibdi manda. Hazillashdim. Buni ozgina kichiktiramiz hozir. Boshqatdan boshlaydi endi. А так menga 2000 tadan beryapti, qara. Nimaga? Вообще tushirib tashlang. Senga qanchadan beryapti? 1300 ta. Menga 1950 ta bola. Iz yetib olaman Amirchikka. Liksini deyishizga qilib yubordim. Amirchikka вообще dahshat narsalar tushibdi ekan man. Hozir qarasam 200 kalik jump portdi, 100 kalik yana bitta brain rot, yana 100 kalik bir nimalar olyapti. Qani, давай unda menga ham tushsin, ko'ramiz menga tusharmi. Lava tushdi. Lavaga tushib ketib yotibman, тупой 300 kalikdan olib. Давай, nima tushadi? Epic menga, epic, epicdan nima tushar ekan? Iltimos, 2 2x luck 16 tushsa yomon zo'r dahshat bo'lardi-da boru. 63 ga tushdi yana. Mayli, zonaga olib borib qo'yaveramiz buni ham, bu ham нормальный bolalar. Zonaga olib keldi u bolalar. Endi anaqa qilamiz. Buni kuchaytiramiz, kuchaytirib qo'yamiz. Nima? Amirchik dahshat birinchidan olib qo'yibdi bolalar. Men jinni bo'lib qolaman hozir. Men ular pullarni yig'ib qo'yadi. Men pul yig'yapman hozir. Ko'proq soqqa topsam. Nima? Bang! Iye, bilan uchrashmadim nimaga? Qani ko'ramiz hozir nima tushar ekan? Ay, nima? Ye, lucky block ko'rinmayapti. Voy, nima ko'rinmayapti? Voy, нормальный lucky block epic tushdi menimcha. 84 kali birinchi tushdi menga. Bo'ldi, buni ham zonaga olib boramiz bolalar. Let's go. Oppa, buni ham olib keldi. 8x tushgani bilan мусор tushadi senga. Mana uni kuchaytiramiz. 2 ga tushdi. Давай, nechiga bo'ladi mana? Hozir 80 k bo'lsa, kuchaytirsak, дальше 700 ga beryapti. Yaxshi, нормальный 700 ga beryapti. Mana esa hozir 10 aytmayman. Ya. Давай, tilni uzaytiramiz, bolalar. Ani 1 2. Пиздец, lucky block tushdi. Ебать! 16 x luck. Nima tushadi? Yana 4 x luck. Voy, блядь, nima million, faqat million, iltimos. Блядь, nima million emas, nima million emas, блядь, bunaqa omad boshqa kelmaydi. Bechora chiqqan. Блядь. Ey, 16 x luck bilan 4 x luck tushib, lekin millionlik tushmasa, пиздец, hozir mana shu bir banani bilan ham tushib ketsam boki lavaga, пиздец. Бля, bolalar, nimaga, nimaga? Ko'tmi bu o'yin ko't ekan, блядь. 1 milliardga kuchaytiramiz uni. 1 milliardga. 1 milliard pulimni mana shu birovchaga investitsiya qilaman. Endi sekundiga qancha berishini hozir ko'ramiz. Eng, oy oy oy, точно 1 milliard investitsiya qildik va sekundiga hozir juda ham kam pul beryapti. Давай, bolalar, yana bitta tilimiz boyagidek lucky blockdan tushsa bormi? 16x luck, 4x luck, bolalar, hech kimga hali tushmagan bunaqa. To'rtga chiqdi. Nima? Давай, qanaqa lucky block? Мусор lucky block tushib qoldi. Turmi? Bolalar, tilimni kuchi 1,5 millionta bo'lib ketgan. Buni ko'rasizlar, bolalar, zonamizga o'tib olamiz. Hamma pullarni yig'ib olsak, bizda 15 million pulimiz bor. 15 millionga man manimni kuchaytiraman. Ukam qochib tur hozir, mazangni qochiraman, qoch. Hozir boshqacha gaplashib qo'yaman san bilan, ukam. O'yin qilma, вообще o'yin qilma, ukam. Hozir menga, короче, judayam bila 15 milliardga man boshqa narsa olsam bo'lar ekan. Til olsam bo'lardi. Til, qimmatroq til olsam bo'lardi, vallahi, man 15 milliardga. Блядь, 8x li 15 milliardga olsam bo'lardi. Mayli, necha bo'ldi? Hozir biz mana qilamiz, lik. 5 milliardga olasiz. Nima? 5 milliard. Ating, ating, ating. 15 milliardlik olishim kerak edi. 2 milliard bo'ldi. Bir ating. Speed kuchaytirmoqchiman, to'xta. Speed kuchaytir, ay, to'xtanglar, speed kuchaytirib o'tirmaymiz, bolalar. Hozir bizga pul kerak. Короче, likni bosamiz. Uy, блядь, amazing. Voy, блядь, amazing bo'lib qoldi. Mayli, necha? 5-zonada, iltimos, iltimos, oltin lucky block tushsin. Iltimos. Epic, epicdan X tush, X, X, X. Бля, 75 ga мусор ku, menga kamida 1 millionliklar kerak, bolalar. 1 million. Go, bolalar, perfect qilib uchigacha ushladim. Yosh keraksa. 5 zona, давай, iltimos. Oltin. Oltin lucky block. Бля, epic, iltimos X ber, X bersa, хотя бы 3 ta bonusni bersa boru. Bitta bonus. To'rtta keyin ko'timga tiqaman. 2x luck, bolalar. 2x luck. 63 ga yana. 2x tushmash kerak edi. Tushmaslik kerak edi. Uy, bolalar, golden lucky block. X, iltimos, X. 8x. Давай, iltimos, iltimos. Qimmat. Ye, musratku. Ye. E, бля. Musratku. Бля. So'radi. 2 millionliklar, 1 millionliklar, 3 millionliklar o'tib. Battaratku. Бля, Alessio легендарный poison bo'ldi. Mayli, necha? Mana shu turamiz hozir. Mana shu hozir хотя bilasan 5 million bo'ladi. I? Men o'tib ketaman. Aha, sen o'tiraverman menga qarab. Hozir qancha pulimiz bor? 10 milliardga kuchaytiramiz, bola. 10 milliardga. E, mani i. Alessioni 10 milliardga kuchaytiramiz, bola. 10 milliardga. Yex, бля, bola, buni qaranglar. Sekundiga qancha beryapti? Sekundiga 5 million beryapti. Точно aytibman, bola. 8 million. Bang. Yaxshi, zo'r. Qani, ketdi endi, bola, ketdi. Yana tashtir shunaqa oltinli lucky blockni yana bitta tushirishimiz kerak. Oppa. Bola, epic lucky block. Oxirgi man lucky block shundaga hisoblaymiz. Day, bola, shuni olib ketib kuchaytiramiz, maksimum kuchaytiramiz hammasini. Bola tushib ketdi, afsuski, mayli, necha. Короче, hamma pullarni yig'amiz. 17 million pulimiz. A, to'xtanglar. 15 millionlik tilni olamanda bitta otib ko'raman. Mana фиг, 15 millionlik tilchani oldim. Buni qayerlar uzunligini til. Otamiz, bola, nima? Давай. Op. I. Perfect, uchida o'shanda ketdi. Nima tushar ekan, bola, nima deb o'ylaysizlar? 8x bu. Bu 8x, bola. Iltimos, oltin, iltimos, oltin. I. Epic, epic, nima tushar ekan epicdan, bola? Yu. Ye. Bo'ldi, bo'ldi, Бля, to'rttagini. Bo'ldi. Fu, to'rttagini Dragon Fruitini. Bo'ldi. Bu bizga kerak emas. Короче, bo'ldi. Kuchaytiramiz maksimum bo'ladi. Tilimdagi mana chiroyli bo'ldi. Nima? Да. Короче, ana kuchaytirib olaman ozgincha. Molani kuchaytiramiz. Keyin mana kuchaytiramiz. Cho'tki qilib, keyin yana kuchaytiradiganlarimiz bor edi. Mana kuchaytiramiz. I. Bo'ldi, hisoblaymiz. Bu 5 million, mana bu 6 million, mana bu bilan 7 million, mana bu 8 million, 10 million, mana bu bilan 12 million bo'ladi, 11 million bo'ladi, mana bu 12 million, mana bu bilan 10, 12 ga 4, 16, 17 million. Sen qanasan? Amit zonasini ko'ramiz. 8 million, 9, 12 million, 13 million, 16,5 million. Bir xil ekan-ku. Voy, bilan ikkalasiki bir xil ekan. Короче, bolalar, bugungi videoda men ukajonim bilan men g'alaba qozondik. Albatta, bugun durang bo'ldi. Короче, videoga like bosib, hamma kanalga obuna qo'shib o'tinglar, bolalar. O'yinimiz yarim soat emas, 40 minut bo'lib ketdi. O'zi 1 soatdan beri o'ynayapmiz, bolalar. Videoga like bosib, kanalga obuna ketib ko'rishguncha, xayr.